Jasur bir bola Umar. 12-13 yoshlarga kirgan Umar otasi Xattobning amriga muvofiq tuya boqa boshlagan edi. Bani Mahzumdan boshqa ba'zi oilalarning tuyalari ham uning suruviga qo'shilar. Shu zaylda Umar har kuni qosh qorayguncha tuyalarni boqish bilan ovora bo'lar edi. Aslida 12 yoshda bo'lishiga qaramay uzun bo'yli va quvvat bir yigitchaga o'xshardi. Tengdoshlari ichida unga bas keladigani topilmasdi. Hatto o'zidan bir necha yosh katta yigitchalarni ham kurashda yengish Umarga qiyin ish emasdi. Fursat topdi deguncha kurashar, 15-17 yoshli yigitlarni yiqitar, chavandozlik, merganlik bilan shug'ullanishga ham vaqt ajratar edi. Ko'rganlar Umar otasi Xattobdan ham o'tib ketishi shubhasiz, derdilar hayratdan o'zlarini tiya olmay. Vaholanki, Umar shafqat nimaligini bilmaydigan otaning farzandi o'laroq voyaga yetardi. Bir paytlari o'g'irlik bo'lgani uchun o'zida yo'q sevingan Xattob arzimaydigan bir nuqsonga ham ahamiyat berar, qullarning yelkasiga sinashni ermak qiladigan qamchisini goh-goh Umarning yelkasiga ham jahl va shiddat bilan tushirib qolar edi. Umar ustma-ust tushayotgan qamchi zarbalariga tishini tishiga qo'yib bardosh berar, otasiga gap qaytarmas, isyon ko'tarmas edi. Bu holni vaqt o'tishi bilan jon o'rtovchi mashq deb qabul qilishga odatlandi. Umardan kaltak yegan bolalar uning yelkasida qolgan qamchi izlarini ko'rib yengil tortishar. Shu tariqa undan go'yo o'ch olganday sevinishar edi. Hatto Umar tug'ilganda xotini Xontamaga endi qiz tug'sang ham lommim demayman deb va'da bergan va shu va'dasiga amal qilgan edi. Chindan ham Umardan keyin qiz ko'rishdi. Unga Fatima deb ism berishdi. Endi hatto qizning otasi bo'lishdan uyalmasdi. Chunki uning qo'li hovuchiga sig'maydigan dovyurak jasur Umari bor. Bahona topildi deguncha uni ayovsiz kaltaklashiga qaramay jonidan ortiq ko'rardi. Bu kaltaklar Umarni pishitadi deb o'ylardi. Bir kuni uzoqdan o'g'lining kurashayotganini kuzatdi. Umar har biri 13-14 yoshlarda bo'lgan 3ta bolaga birdaniga kurashishni taklif etgan. Taklif qabul qilingan zahoti bo'ronda yopishib, uchalasini ham bir hamlada yiqitgan edi. Hatto bu manzarani kuzatarkan o'zini tuta olmay "Mening arslon o'g'lim" deb yubordi. Adabiyotchilarga xos durustgina nutqi bor edi. Kelajakda yetuk bir xatib bo'lishi ayon edi. Nasldan naslga o'tib keladigan va alohida hurmat bilan qaraladigan notiqlik san'atini shaxsan otasidan o'rgandi. Yana Umar mashhur shoirlarning she'rlarini ham bir zumda yodlab olar. O'qir, tuyalarning ketida qir adru yaylovlarda aylanib yurar ekan, bu she'rlar unga hamroh bo'lar edi. Jo'shqin daryolar yo'lida uchragan narsani buzib vayron qiladi. Daraxtlarni yiqitadi, uylarni buzadi, hayvon suruvlarini sudrab ketadi. O'tgan joylarini botqoqlikka aylantiradi. Ammo ilm va texnika vositasida qurilgan to'g'onlar quturgan u suvlarni to'xtatadi. Insoniyatning xizmati uchun bo'ysindiriladi. Beqiyos foyda keltiradi. Umar ham xuddi ana shunday jo'shqin daryoga o'xshardi. Uning tomirlarida qo'rqinchli imkoniyatlar pinhona oqardi. Bu imkoniyatlarni to'g'ri yo'lga soladigan
insoniyat xizmatiga yo'naltiradigan ustoz murshid topilsa, nur ustiga nur. Biroq bunday bir murshiddan mahrum qolsa, keltiradigan zarari ham behad bo'lishi kutilardi. Bundan keyin shamollar qanday esadi? Oldindagi kunlar nimalarni keltiradi? Hali noma'lum edi. Suyukli kichkina mahbus Zayd. Qalb qabilasining bolalari orasida endi 7 yoshga to'lgan, qorachadan kelgan, ko'zlari kulib turuvchi bir go'dak alohida ko'zga tashlanib turadi. Zayd edi uning ismi. Bolalar orasida o'ynab kulib kechgan 7 yil orqada qolayotgan edi. Otasi Xorisa o'g'ilchasini juda yaxshi ko'rar, ustiga gard ham yuqtirmas edi. Bu go'dakning boshqa bolalardan ko'ra shafqatliroq, qobil bir inson bo'lishiga chin yurakdan ishonar, buni ko'zlaridan o'qib turar edi. Chindan ham Zayd tamizli, pokiza inson bo'lib yetishayotganini ko'rsatar, oq qorani yaxshi yomonni ajrata olar edi. Bir kuni Zayd onasi bilan birga qo'shni qabilaga mehmonga bordi. Bu qabila Toy qabilasi deb atalardi. Bu yerda qarindoshlarnikida bir necha kun turib kelmoqchi edilar. Zayd tezda bu yerga ham tengdoshlarini topib, do'stlashib oldi. Bir kuni erta tongda Zayd noxush shovqinu tuz to'polondan uyg'onib ketdi. Nima gap, nima bo'ldi deyishga ham fursat qolmadi. Qilichlarning shaqir-shuquri, otlarning kishnashi, dod faryodlar, qichqiriqlar hamma yoqni tutib ketgan. Ko'p o'tmay Zayd o'zini notanish va dag'al qo'llar iskanjasida ko'rdi. Qattiq siqib ushlab olgan bu odam uni qayoqqadir sudrab borardi. Har tomondan eshitilayotgan qichqiriqlar, faryodlar, qarg'ishlar orasida Zayd ham yordam bering, qutqaring deya baqirardi, ammo behuda edi. Hamma o'z jonini omon saqlab qolish tashvishiga tushgan, hech kimning birov bilan ishi yo'q. Ko'p o'tmay Zaydni u yerdan olib ketdilar. Ko'z oldida qolgan so'nggi manzaraga so'nggi manzara yerda tipirchilab yotgan bir nechta ot, jonsiz jasadlar bo'ldi. Ancha uzoqlashib ketganlaridan keyin haligi tuz to'polon dod faryodlar qulog'i ostida jaranglab turdi. Qayerga ketayotganini bilmasdi. Qo'llari bog'langan. Bu yo'llarni birinchi marta ko'rishi. Oqshom tushgach uni bir daraxtning tagiga o'tkazib, o'sha daraxtga mahkam bog'lab qo'ydilar. Shunday o'tirgan holda tong ottirishi kerak edi. Undan nimani istaydilar? Nega uni olib qochdilar? Undan boshqa olib qochilganlar ham bormi? Zayd bu savollarga javob topadigan ahvolda emas edi. Charchoq, g'am, alam jonidan o'tib ketgan onasiga nima bo'lganidan ham bexabar edi. U o'tirgan joyida uxlab qoldi. Ertalab yig'lab, yig'lab uyg'ondi. Yana yo'lga tushdilar. Zayd o'zi bilan birga boshqa bolalarning ham asir etilganlarini ko'rdi. Oralarida ayollar ham bor edi. Onasini qidirgan nigohlari umidsiz toldi. Qo'l oyoqlari bog'langan holda tuyalarga o'tkazilgan asir bolalar o'z ixtiyorlaridan tashqari azob-uqubatli safarga chiqqan edilar. Safar bir necha kun davom etdi. Ora sira ko'tarilgan dod faryodlarni kaltaklar bilan bostirar edilar. Gavjum bir bozorga kirib bordilar. Yuklar yechildi. Bolalarning bo'yinlariga ular chiqara olmaydigan qilib yo'g'on
İplar mahkem bog'landi. Bolalar bir-birlariga mahkam bog'lab qo'yildi. Bozor ochildi. Bu joy qul bozori edi. Har tomondan kelgan savdogarlar qul bozoriga ham kirar, o'zlari uchun ma'qul xizmatchi sotib olishga harakat qilar edilar. Ba'zan narx juda baland bo'lar, yoki qulning bunday narxga arzimasligi ta'kidlanar edi. Mana hozir ham odamlarni hayvonlar singari bitta ikkitalab sota boshladilar. Shu orada Zayd uchun savdolashganlar ham bo'ldi. Uning ma'sum qarashlari xaridorlarning diqqatini o'ziga tortar, lekin so'ralgan narxga ko'nmay qaytib ketar edilar. Xaridorlar garchi o'zlari olmasalar-da, buncha yoqimtoy bo'lmasa deb undan uzoqlashardilar. Axiri o'zini makkalik deb tanishtirgan Hakim ibn Hizom ismli bir odam ikki bolani sotib oldi. Ulardan biri Zayd edi. Zayd uchun 400lik, so'ng 600lik dirham to'landi. Zayd birgalikda sotilgan birodari bilan hali bu azobli safar boshlangandayoq tanishib olgan edi. Chunki bir xil taqdir ba'zan do'stlik iplarini juda mustahkamlaydi. Uzoq bir safar boshlandi. Kecha-yu kunduz tinim bilmay yo'l bostilar. Nihoyat Makka shahriga yetib kelishib, safar tugadi. Ularni sotib olgan odamning uyiga bir kundan keyin benihoya darajada go'zal, istarasi issiq, ust-boshi ozoda bir ayol taklif etildi va bolalarni shu ayolning oldiga chiqardilar. Zayd ilk boqishdayoq bu ayolga nisbatan ko'nglida iliq bir tuyg'u paydo bo'lganini sezdi. Modomiki otasining bag'riga qaytmas ekan, modomiki shu ikki kishidan biriga xizmatchi bo'lish manglayiga yozilgan ekan, qo'yib bersalar shu ayolga xizmat qilishni tanlagan bo'lardi. Ammo ayonki bu tanlash haqqa zinhor unga berilmagan edi. Shu onda hech kimsa kel bolaginam Zayd, kimni tanlasang shu bilan qol demaydi. Zaydning istagi so'raladigan kunlari endi ortda qoldi. Balki endi qadrdon go'shasiga hech qaytmas, umri qullikda xizmatda o'tar. Diqqatni tortuvchi jozibali nigohlari ayolga qadalgan, qalbida meni tanlasin Allohim degan duolar yangrar edi. Biroq ayol Zaydning sohibiga qaradi. Ulardan qaysi biri men uchun olgan eding, hakim dedi. Tanlamadim, ammam qaysi birini xohlasa o'shansi dedim. Zo'r odamsan, hakim. Men kimning jiyaniman, ammajon? Sen balki unutgandirsan, ammo mening ammamning ismi Hadichadir. Minnatdorman, hakim. Demak, ulardan birini o'zim tanlayman. Albatta, ammajon. Zayd Hadicha ismli bu ayolning gaplarini ham yoqtirib qoldi. Do'sti nimalar haqida o'ylayotganini bilmaydi. O'zining bu ayolga mehri tushgani chin edi. Hadicha bolalarga o'girildi. Oting nima sening, o'g'lim? Otim Zayddir, xonim. Hadicha jiyaniga qaradi. Mana shu bolani, ya'ni Zaydni olaman. Endi aytchi, senga necha pul berishim kerak? Kerak emas, amma. Nima deganing bu? Bu bola hakimning ammasiga hadiyadir. Bir soatdan so'ng Zayd yangi xonimining ortidan yangi uyga yo'l oldi. U endi rasman qul bo'lgan edi. Hali 8 yoshga ham to'lmasdan boshlangan bu qullik qachongacha davom etarkin? Balki hayoti endi doim shu tarzda o'tar.
ozodlik nimaligini unutib ham yuborar. Nima sababli qaysi aybi uchun qul qilinganini bilmas edi u. Ehtimol ota-onasining dog'ida qullikda o'lib ketishi ham hech gap emasdir. Zayd uydagi xizmatchilar bilan tanishdi. Uning vazifasi nimalardan iborat ekanini o'rtaga o'rgata boshladilar. Oqshomga yaqin hali yangi kelin hisoblangan Hadichaning xo'jasi kelgani va uning huzuriga chiqishi tayinlandi. Zayd Muhammadning huzuriga chiqqanda hayajondan titrab ketdi. Qarshisida yuzidan nur yog'ilib turgan inson turardi. Dunyoda hech kim bu insonchalik go'zal bo'la olmasligiga qasam ichishga tayyor edi go'dak. Alloh barcha go'zalliklarni ushbu odamda mujassamlashtirgan ekan degan kishi sira ham mubolag'a qilmagan bo'lardi. Bunchalik istarasi issiq, jonga tutash insonni ilgari na Zayd na boshqasi ko'rgan edi. Hakim ibn Hizom senga olib kelgan quli shumi? Ha, yo Muhammad, ismi nima ekan? Ismi Zayd. Zayd Muhammad ismli bu insonning o'ziga shafqat va mehr bilan boqqanini ko'rdi. Qalbini qandaydir ajib bir his qamrab oldi. Darrov borib qo'lini o'pdi. O'pilgan qo'l xuddi mushku ambar singari ajoyib va xushbo'y hid taratardi. Bu qo'llar Zaydning boshini siladi. Cho'lda suvsiz qolgan kishi bir piyola suvga qanchalik tashna bo'lsa, Zayd ham shirin so'zga shunchalik muhtoj edi. Bu oila Zaydga shunday iltifot ko'rsatgan, bu nurli insonning qarashlari Zaydning ich-ichini kemirayotgan sog'inch va o'kinch, azob-uqubat hislarini benihoya charchoq u barcha iztiroblarini bartaraf etgandek, unga qayta hayot bag'ishlagandek bo'ldi. Hadicha, bu bolani menga hadya qilishni istarmiding? Agar bunday tuhfa sizni mamnun etsa, bajonidil. Shu bugundan boshlab Zayd butunlay sizniki, sizning ixtiyoringizgadir. Hadicha tuhfasidan erining bag'oyat xursand bo'lganini uning nigohlaridan o'qib olgan edi. Zayd esa bir kunning o'zida uchinchi kishining qo'liga o'tgan edi. Nur yuzli odam Zaydga o'girildi, uning boshini takror siladi. Zayd, shu daqiqadan e'tiboran sening qullik hayoting tugadi. Endi sen ozod va erkinsan. Xohlagan kuning, xohlagan joyingga ketishing mumkin. Zayd quloqlarining qizib ketganini sezdi. Quloqlarini kuydirgudek ta'sir qilgan bu xabarni eshitgani hamon yuragi o'rnidan qo'zg'algandek bo'ldi. O'sha zahoti farishta Simon Nurli Muhammadning qo'llariga yopishdi. Ko'z yoshlari bilan xol qilgan mushku ambar hidli bu qo'llarni to'yib-to'yib o'pdi, ko'zlariga surtdi. Zayd o'sha kecha unga ozodlik bag'ishlagan farishta Simon kishi bilan uning umr yo'ldoshi haqida o'ylab yotdi. Qo'llarini o'pganda taralgan xushbo'y hid hamon dimog'idan ketmagan edi. Uyqudan uyg'onganida ham darhol uni esladi. Uning porloq chehrasi hech ko'z o'ngidan ketmasdi. Ertalab u bilan birga bir dasturxon atrofida o'tirgan
Dasturxon atrofida o'tirib nonushta qildi. U bilan birga tashqariga chiqdi, ko'cha aylandi. O'tirish, turishi, gaplari, yurishi, odamlar bilan salomlashishlari, har bir xatti-harakati Zaydga chuqur ta'sir qilar. Tobora uqubatlari bozorda hayvondek sotilishi bois yuragida alangalangan alamli his tuyg'ular qabilasini, ota-onasini sog'ingani, hammasi uning nurli yuziga bir qarashda unut bo'lgan. Bu his tuyg'ularning o'rnini Muhammad ibn Abdullohga va uning oilasiga nisbatan paydo bo'lgan ulkan hurmat, mehr, muhabbat hissi egallagan edi. Dardli bir ota. Horisa xotini bilan o'g'li mehmonga ketgandan so'ng bir hafta o'tgach kelgan mashum xabar natijasida telba bo'la yozdi. Chunki Toy qabilasi bosqinga uchragan, birovlar o'ldirilgan, boshqalar asir qilib olib ketilgan edi. O'lganlar orasida xotini, olib qochilganlar orasida suyukli o'g'li Zayd bor edi. Yuragi hasrat o'tida yondi Xorisaning. Darhol harakatga tushdi. To'rt tomonga xabar yubordi. Zora biron xush xabar bo'lsa deb Duch kelgan joyini so'rab surishtirdi, biroq barcha urinishlar zoya ketdi. Jigar go'shalaridan hech qanday xabar topmadi. Kechalari ko'ziga uyqu kelmas, kunduzi yuragi huzur halovat bilmas edi. Shundan boshqa dardi tashvishi yo'q edi. Ba'zan xilvatroq bir joyga chekinar, g'amgin qo'shiqlar kuylar, to'xtovsiz ko'z yoshi to'kar edi. O'lgan xotinini unutgandek bo'ldi, ammo o'g'li Zayd uchun yuragida paydo bo'lgan hasrat dog'ini hech ketkaza olmasdi. Dalaga chiqdi, lekin qo'li ishga bormadi, ishlay olmadi. Qabiladoshlari uning so'niq chehrasini ko'rib achinar edilar. Ora sıra oh çekip koyar, har oh çekkanida içidagi otash alangalanardi. Endi uni qayerdan ko'rib qolsalar, ko'z yoshli xorisa deb ataydigan bo'ldilar. Bir kuni qabiladoshlari uning bunday deyayotganini eshitib qoldilar. Zaydni eslab tinimsiz yig'layman, unga nima bo'lganini bilmayman. Ajabo Sog' omon mikan yo bo'lmasa ajal olib ketdimi uni? Xudo haqqi, hech bilmayman. Allohdan uni so'rayman. Zayd o'g'lim, qayerlarda qolding? Oh, nima qilardi bir kun sening qaytib kelishingni bilsam. Quyosh chiqsa, menga seni eslatadi. Kun botsa, yana seni o'ylayman. Esgan shamollar ham sening xotirangni olib keladi, Zayd. Men sanab chiqdim. Robba rosa 360 ta. Buncha ko'p bo'lmasa. Bilmasam, lekin men bitta-bittalab sanab chiqdim. Bu odamlar butlarning soni to'g'risida suhbatlashardilar. Chindan ham ular katta, kichik, gavjum va takror tarqoq bir suruvni esga olar, solardi. Muqaddas Ka'baning yon atrofiga terib qo'yilgan edi ular. Zaydni aslida hayratga solgan voqea hajga kelgan ko'pgina odamlarning erkak va xotinning birgalikda qip yalang'och holda Ka'bani tavof etayotganlari edi. Ayollarning ham, erkaklarning ham egnida hech qanday libos yo'q edi. Oralarida ba'zilarinigina ko'ylakchan holda Ka'bani aylanardi. Qiziq, ulardan bu marosimning boisi nima ekanligini so'radi va shunday javob oldi. Bu insonlar Ka'baga gunohlaridan xalos bo'lish uchun keladilar.
Allohdan o'z gunohlarini so'rar ekanlar, yengil bosh bilan uning uyini tavof etishni noto'g'ri deb hisoblaydilar. Shu sababli yalang'och holda ziyorat qiladilar. Ham bu liboslarda senga qarshi gunoh qildik, ham ayni qiyofada sening uyingga keldik deyishni o'zlariga munosib ko'rmaydilar. Ular yo Quraysh, yo Kinona, yo Xuzoa qabilalaridan biror kishining kiyimini olib kiyadilar va shu holatda Xudoga sig'inadilar yoxud yalang'och tavof etishga majburdirlar. Nomlari sanalgan qabilalarning a'zolari esa ko'ylaklarini yechmasdan Ka'bani tavof qilishlari mumkin. Aslida shunga o'xshash bema'ni va ahmoqona ishlar Qurayshiylar tomonidan o'ylab chiqarilgan edi. Ihromlik chog'larida sutdan qattiq ivitishni, suzma va yog' olishni, so'ygan hayvonlarining yog'ini iste'mol etishni, qildan o'rilgan chodirda hordiq chiqarishni taqiqlagan, yana haj mavsumini harom deb e'lon qilgan Quraysh, Kinona va Xuzo qabilalaridan boshqa qabilalarning o'z liboslari bilan Ka'bani tavof etishlariga ijozat bermagan. Yo bizning kiyimlarimizni kiyib, yo qib yalang'och bo'lib tavof qilasizlar deb turib olgan ham shular edi. Orada ayollarning ham uyalib, qimtinib Ka'baning atrofida aylanayotganlari ko'zga tashlanib qolardi. Hatto bir ayol qo'llari bilan avrat joylarini berkitishga urinar va ziyoratgohni aylanarkan, bugun vujudimning bir qismi, hatto butun tanam ochiq, ammo men ochiq joylarimga qaraganlarni la'natlayman der edi. Zayd bu g'aroyib hodisalarni tomosha qilib, hajga uzoq yaqin shaharlar va o'lkalardan kelgan turli tuman musofirlar orasida aylanib yurdi. Bir payt yo'lning chekkasida suhbatlashib o'tirgan kishilarga duch keldi. Ko'zlarini ishqaladi, qayta-qayta ularga tikildi. Ular Qalb qabilasidan edilar. Zaydning qabiladoshlaridan biri ham uning ko'rar ko'rmas, "Ana Xorisaning o'g'li Zayd!" deb qichqirib yubordi. Qalbliklar suyunib ketdilar. Zayd ularning yoniga borib o'tirdi. "Xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'l. Yo Zayd, tuzukmisan?" "Tuzuk ham gapmi? A'loman. Bu yerda nima qilib yuribsan?" Zayd qabilasidan ayrilganidan buyon boshida kechirganlarini so'zlab berdi. Hozir hayotidan g'oyat mamnun ekanligini bildirdi. Odamlar unga otasining ahvolini so'zlab berdilar. Uning hasratida jinni devona bo'lganini, hamma joyini qidirib yurgani, g'amgin qo'shiqlar aytishi, tinmay ko'z yosh to'kishlari ma'lum qildilar. "Otamga salom aytinglar. Mendan xavotir olmasinlar. Bu yerda Hoshimiylardan Muhammad ibn Abdullohning panohidaman. U dunyodagi eng ajoyib insondir. Menga qilgan yaxshiliklarini, fazilatlarini hech unuta olmayman," dedi. Qabiladoshlari, "Sening gaplaringni albatta otangga yetkazamiz," dedilar. Xadicha endi tijorat ishlarini yuritadigan, karvonlarini boshqaradigan ishonchli odam qidirish tashvishidan qutulgan edi. Har kuni yangi bir fazilatini kashf etayotgan jufti halolini tobora qattiqroq seva boshladi. Totu oila qurganini ayol kishi orzu etishi mumkin bo'lgan eng buyuk huzur halovatga, xotirjamlikka endi yetishganini juda qisqa vaqt ichida tushunib oldi. Turmush qurganlaridan bir yil o'tgach Hadicha o'g'il ko'rdi. Uni Qosim deb atadilar. Arablarning odatiga ko'ra
ota-ona tug'ilgan ilk farzandining ismiga nisbatan qilingan bir laqab olar edilar. Shunga binoan Muhammad ibn Abdulloh endi Abul Qosim, ya'ni Qosimning otasi, Hadicha esa Ummu Qosim deb ham atala boshladilar. Abdulmuttalibning suyukli nabirasi Muhammad al-Amin bir kuni boraligini esladi va cheksiz sevinch hissiga berildi. Chunki qarshisida turgan ayol bir paytlari uni emizgan Halima As-Sadiya edi. Kichikligida onasining ixtiyoriga topshirib ketganidan beri hech ko'rishish imkoni bo'lmagan edi. Xush kelibsiz onajon, deya quchoq ochib kutib oldi enagasini. Suyukli enaga ham bunday iltifotdan juda xursand bo'ldi. Necha yillardan beri ko'rishmagan, tuqqan farzandidek bo'lib qolgan jigarporasiga yetishishning hayajonini bazo'r bosib turdi. Bir paytlar o'zi emizgan, shuning sharofati ila oilasiga fayzu baraka olib kirgan murg'ak go'dak endi karvon bilan tijorat qiladigan 30 yoshlarga qadam qo'ygan jasur bir yigit bo'lib yetishgan edi. Makka xalqi haqli ravishda Al-Amin laqabini bergan. Buyuk Muhammad suyukli enaga onasini uyiga boshlab ketdi. Alohida izzat ikrom ko'rsatdi. Umr bo'yi unga bajonidil xizmat qilishga ham tayyor edi. Ammo sut onasi yana Bani Sa'd qabilasiga qaytishi kerak edi. U yonida 20 tuyadan iborat sovg'a bilan uyiga yo'l oldi. Avval shu bolaning hurmatidan uyiga baraka kirgan edi. Endi esa unga katta boylik, mol-mulk sovg'a qilindi. Buyuk Amin ham qadrli enaga onasini shaniga munosib tarzda izzat, ikrom va tuhfalar bilan kuzatganidan xursand edi. Rivoyatlarga qaraganda, suyukli enaga keyingi marta Hunayn urushidan so'ng kelib, olamlarga rahmat bo'lgan o'g'lining huzurida musulmon bo'lgan. Bugun Madinaning Baqi qabristoniga kirgan va chap tomondan yuqoriga to'g'ri 300 metrcha ilgarilaganlar yo'lning chap tomonidagi tuproq uyumining oldida bir muddat to'xtab, shu yerga dafn qilingan suyukli onaning Rasuli Amin payg'ambarimizga sut bergan Halima As-Sadiya ekanligini nazarda tutib, uning ruhi pokiga Fotiha o'qisalar nur ustiga nur bo'lardi. Agar shu qabr chindan ham uniki bo'lsa, Hazrati Enaga umrining so'nggi kunlari Madinaga hijrat qilgani va aziz ruhini shu yerda tuproqqa taslim etgani ayon bo'ladi. Soib ibn Abdulloh halol bir odam, tarbiya ko'rgan insofli savdogar edi. Yetimlarga mehr shafqatli ekani, mehmon do'stligi, qo'ni-qo'shnilar bilan ahil yashashi hammaga ma'lum edi. Shom va Yaman tomonlarga tijorat safarlariga chiqar, yilning ma'lum mavsumlarida ochiladigan mashhur bozorlarga qatnar edi. Soib shu bozorlarga qatnaydigan Hadicha xonim nomidan savdo-sotiq qiladigan Muhammad ibn Abdullohni juda yoqtirardi. Uning oldi-sotdi chog'idagi halolligi, odamlarga bo'lgan munosabati, nazokatiga qoyil qolardi. Xoq Makkada bo'lsin, xoq safar chog'larida o'zini tutishi har jihatdan havas qilsa arzigudek edi. Holbuki shaharda tanishlarining orasida boshqacha, safarga chiqqanda mutlaqo boshqacha bo'lib qoladigan kishilarni soyib ko'p ko'rgan edi. Elda oldi-sotdi payti
o'z molini ortiqcha maqtaydigan, xarid qilishda biror ayb topadigan, so'zlari ishonchli bo'lishi uchun butlarni o'rtaga qo'yib qasam ichadigan mug'ombir savdogarlar ham ko'p edi. Birovning nomidan narsa sotadiganlar esa ko'pincha makonlariga qaytib kelganlarida ahvolni ro'y-rost gapirmasdi, muttahamlik qilardi. Ya'ni bozorda qo'lga kiritilgan daromad boshqa bo'lardi-yu, sarmoya egasiga hisobi berilgan daromad boshqa. Tijorat ishining ko'p nozik jihatlarini tijorat paytida o'rgangan, shu asnoda aql bovar qilmaydigan talay xila nayranglarni ko'rgan sohib bunday insofsizlikdan dili og'rir. Halol bir savdogar bo'lish, halol daromad evaziga qorin to'ydirishni hamma narsadan afzal bilar edi. Bir kuni o'ziga ixlos qo'ygan Muhammad ibn Abdullohga hamkorlikda ish qilishni taklif etdi. Bu hamkorlik vaqtinchalik bir ish edi. Bozorlarda hamrohlikda mol olib sotish, bozor tugagach yoki mollar sotilgach daromadni teng bo'lishib olish ma'nosidagi hamkorlik edi bu. Ikki tomonlama shartnoma tuzildi. Bu hamkorlikdan ikkalasi ham mamnun bo'ldilar. Bunday hamkorlik, do'stlik keyin ham davom etdi. Bu hamkorlikning yoqimli xotiralari uzoq vaqtlargacha unutilmadi. Yillar o'tib uchrashib qolganlarida ham quvonch bilan esladilar. Abdulloh ibn Abu Hamsa Abul Qosimdan bir miqdor mol oldi. Lekin yonida mol haqiga yetadigan miqdorda puli yo'q edi. Ammo u insofli kishi bo'lgani uchun keyinroq qarzini olib kelishiga izin berildi. Aniq bir kun tayinlandi. Shundan keyin Abdulloh, meni falon yerda kutasan, yo Abul Qosim, falon soatda uchrashamiz dedi. So'ngra xayrlashdilar. Va'dalashilgan kun yetib keldi. Ammo Abdulloh ibn Abu Hamza kelmadi. Birozdan keyin kelib qolar deb kuta boshladi. Oradan bir necha soat o'tdi, biroq hech kim kelmadi. Oqshom tushdi hamki, hech kim kelmadi. Muhammad ibn Abdulloh kechasi shu yerda yotib qoldi. Ertalabdan yana Abu Hamsa va'dasining ustidan chiqadi degan umidda to kechqurungacha intizor kutdi. Abdulloh va'dasi esiga tushib, kelishilgan joyga yugurib kelganida 3-chi kun ham o'tib borayotgan edi. Ey yigit, mening toza adabimni berding. 3 kundan beri seni shu yerda kutib o'tiribman dedi. Abdulloh uzr so'radi. Maqsadi uni aldash bo'lmagani, yodidan ko'tarilgani sababli shunday bo'lib qolganini aytdi. Abdulloh keyinchalik bu voqeani eslar ekan, agar men uning o'rnida bo'lsam, bergan so'zimning ustidan chiqay deb 3 kungacha kutib o'tirmasdim. Kutgan taqdirimda ham qarzdor kishi mendan bunchalik oson qutulmasdi degan edi. Qalb qabilasining haj safaridan qaytgan kishilari to'g'ri yo'llariga kirib, uylariga kirib bordilar. Hech kim gaplashmay dastlab butlarining qoshiga yaqinlashdilar. Qo'llarini unga surkadilar. Ketayotganda ham shu alfozda xayrlashgan edilar. Arablarda odat shunaqa edi. Safar davomida xaloskor bo'lishlari, baraka keltirishlari va tahlikalardan muhofaza etishlari uchun shunday qilinardi. Birozdan so'ng ko'zlari yoshli xorisani topdilar. Xushxabar keltirdik, ey xorisa, o'g'lingni topdik dedilar. Xorisa hech kutilmagan daqiqada bunday xushxabarni eshitib,
es hushini yo'qotib qo'ydi. Ularni bo'yniga osildi. Rostmi? Qasam iching. Tangrilar nomidan qasam iching. Yig'lashni ham, sevinishni ham bilmasdi. Bir amallab o'zini tutib oldi. So'ngra ukasini qidirib topdi. Bor boyligini bir xaltaga solib, ukasi bilan birga yo'lga chiqdi. Safar uzoq davom etdi. Har daqiqa soatlar kabi cho'zilgandek bo'lib tuyulardi. Xorisa betoqat edi. Go'yo oxiri yo'qdek tuyulayotgan yo'lga qayta-qayta tikilar, ayovsiz qildirayotgan quyoshga yolvorgudek boqar. Bir daqiqa bo'lsa-da ertaroq Makkaga yetish uchun tuyasini tinmay qamchi bilan savalar edi. Tezroq, tezroq yur jonivor. Zaydimni juda sog'inganman derdi. Yo'l bo'yi otashin she'rlar o'qib bordi. Ko'zlaridan oqayotgan yoshlarni artib ham o'tirmadi. Nihoyat aka-uka Makkaga yetib bordilar. Duch kelgan kishiga Muhammad ibn Abdullohni qidiryapmiz der edilar. Yana bir necha kishidan so'radilar. Hamma ularga Hoshimiylarning manzilini ko'rsatardi. Nihoyat bir kishi uni Ka'baning yonidan topasiz dedi. Baytning yoniga keldilar, so'radilar, ko'rsatishdi. Xorisa ko'rsatilgan odamni ilk bor ko'rgandayoq izlagan odamini topganiga qalbida Zaydni beshak qutqarishiga qat'iy ishonch tug'ilgan edi. Bu muborak chehra marhamat va shafqatga to'la. Bu nigohlar ishonch tug'diradigan bu sumbat bir qarashdayoq Xorisaga ko'p narsani anglatgan edi. Al-Amin senmisan? Ey purziyo kishi, ha menman. Ya'ni Abul Qosim Muhammad ibn Abdulloh ibn Abdulmuttalib. Ha menman. Maqsadingiz nima? Xorisa yutindi. So'ngra maqsadga o'tdi. Ey Abdullohning o'g'li, ey Abdulmuttalibning, ey Hoshimning o'g'li, ey Qurayshlarning buyugi, sizlar haram xalqisizlar va harami sharifning qo'shnilarisiz. Baytullohning yonida mahbuslarning asorat kishanlarini yechib, musofir va ochlarni to'ydirasizlar. Sizlar bilan birga bo'lgan o'g'limizni so'rab keldik. Sen uni ozod qilishimiz uchun xohlagan narxingni ayt. Bizni shod, xurram va minnatdor qil. Biz senga o'sha pullarni beraylik. Uning evaziga sen o'g'limga erkinlik ber. Xorisaning kuyib pishib aytgan bu so'zlarini diqqat bilan tinglagan Abul Qosim unga shunday savol berdi. O'g'lingiz kim? Zayd ibn Xorisa. Sizning taklifingiz durust, ammo boshqa bir chorasi ham bor. Qanday chora? Zaydni shu yerga chaqirtiramiz, istaganini qilsin. Agar siz bilan qaytib ketishni istasa, marhamat, olib ketaverasiz. U holda qutqarish uchun pul berishingizga ham hojat qolmaydi. Agar men bilan qolishni istasa, u holda men ham tanlagan kishini zinhor hech narsaga almashtirmayman. Xudo haqqi, sen o'ta darajada insofli va adolatli kishi ekansan. Biz sening taklifingga bajonidil rozimiz. Zaydga xabar berildi. Xorisa hayajondan titrardi. Najot nahot bir necha daqiqadan so'ng jigar go'shasini ko'rsa, nahot uni bag'riga bosib, yuragining hasrat dog'larini yuvsa. Nihoyat Xorisa qo'lini peshonasiga tutdi. Ko'z oldi qorong'ulashib ketdi. O'rnidan sakrab turdi. O'g'liga yopishdi. Mahkam quchoqlab, to'yib-to'yib o'pdi, hidladi. Ota bolaning
Uzoq ayriliqdan keyingi uchrashuvi o'ta ta'sirchan edi. Sevinch ko'z yoshlari bilan yo'g'rilgan bu holat bir muncha vaqt davom etdi. Ey Zayd, bu odamlarni taniyapsanmi? Ha, mana bu kishi otam, bunisi esa amakim. Otang seni olib ketish uchun kelibdi. Mening senga bo'lgan mehr-muhabbatim, shafqatimni o'zing ham juda yaxshi bilasan. Hozir yo meni tanlab shu yerda qol, yoki ularni tanlab uyingga bor. Zayd hech ikkilanmay javob berdi. Men hech kimni sizdan ustun qo'ya olmayman. Sizdan afzal ham ko'rmayman. Siz menga ham ota, ham ona o'rnidasiz. Albatta, siz bilan qolaman. Xorisa quloqlarining qizib ketganini his etdi. Qaroring qat'iymi, Zayd? Bizni emas, uni tanlayapsanmi? Ha, Xorisa hushidan ketib qola yozdi. Amakisi, ming afsus jiyan, nahotki sen ozodlikni emas, qullikni tanlaysan. Qul bo'lishni otang va amakingning panohida bo'lishdan ustun qo'yib, o'z yurting va o'z go'shangga qaytishni istamaysan. Men bu buyuk insondan ko'rgan yaxshiliklarimni hech narsaga almashtira olmayman. Uning yonida qolaman. Xorisa hamon tush ko'ryapman deb o'ylar edi. O'g'lim, biz hazillashish uchun kelmadik, dedi. Men ham hazil qilayotganim yo'q, otajon, rost so'zlayotirman. Ortiq Xorisaning qo'lidan hech narsa kelmas edi. Shu payt Abul Qosim Muhammad ibn Abdulloh Zaydning qo'lidan tutdi. Ka'baning Hijr deb ataluvchi qismiga olib bordi. Bir toshning ustiga chiqardi va shu yerdagilarga xitoban: "Ey insonlar, shohid bo'linglar. Zayd mening o'g'limdir. Uni o'zimga farzand qilib olayapman. U mening merosxo'rim bo'ladi", dedi. Xorisa va uning ukasi bu so'nggi xatti-harakat natijasida yonayotgan yuraklariga muzday suv sepilgandek bo'lganini his ettilar. Endi bular bo'lar ish bo'ldi deyishdan o'zga chora qolmagan edi. Bundan keyin Zayd ibn Xorisa emas, ibn Muhammad deb atalajak va uzoq yillarcha shunday bo'lib qoladi. Xorisaning Zayddan ajralishi qiyin bo'ldi. Necha yillar uning hasratidan kuyib yongan, beto'xtov oqqan ko'zyoshlaridan rangi siniqqan, nihoyat uning xabarini eshitib, bor yog'ini yuklab, qush bo'lib qanot yoyib uchkudek bo'lib yetib kelgan umidlari katta edi. Ichida ming xil his tuyg'u jo'sh urgan Xorisa uyiga ajoyib bir inson bo'lib qaytdi. Hidi hamon dimog'idan ketmagan suyukli farzandidan judo bo'lish taqdiriga yozilgan ekan. Ammo o'g'li endi asir emas, erkinlikdan mahrum bir qul xizmatchi emas edi. Qo'llaridan zo'rlik bilan tortib olinmagan edi. Otasi va Xorisa ba'zan shularni o'ylab ko'ngliga taskin berar, ba'zan g'unchadek jigar ko'shasini ortiq ko'rmasligi esiga tushib yig'lab ketar edi. Qo'ylarining ko'pligi bilan shuhrat qozongan Qalb qabilasi uzoqdan ko'rina boshlaganda ham Xorisaning soqolidan hamon yoshlar dumalanib oqar edi. Xadicha yana bir o'g'il ko'rdi. Uning ismini Abdulloh qo'yishdi. Juda chiroyli, juda yoqimtoy bu bolaga otasi Tayyib, Tohir laqablarini bergan edi. Ba'zan Abdulloh, ba'zan Tayyib, gohida esa Tohir deb suyar edilar. Uni yer-u ko'kka ishonmasdilar. Oradan
Bir necha oy o'tdi. Avval Qosim, so'ngra Abdulloh hayotdan ko'z yumdilar. Bu judolik ota-onani chuqur qayg'uga soldi. Zayd ham o'zi kechagina yelkasiga opchib o'ynatib yurgan bu go'daklarning vafotidan qayg'urib, ularning ota-onasi bilan birga yum-yum ko'z yoshi to'kdi. Keyinroq Hadicha xonim birin-ketin Ruqayya, Zaynab va Ummu Gulsum ismli 3 qiz ko'rdi. Uchala qizga ham istarasi issiq, nurli go'daklar edi. Qizchalarni ko'rgan odamlar Alloh bu oilaga alohida lutfu karam ko'rsatmoqda deyishdan o'zlarini tiya olmasdilar. Hadicha bir qarashdayoq kishi diqqatini tortadigan, ko'ngillarga osudalik bag'ishlovchi farzandlar tuqqanidan eriga farishtalarni yodga soluvchi go'daklarni hadya etganidan xursand edi. Go'dakligidayoq o'lib ketgan farzandlari Qosim bilan Abdullohning hasratini bu qizchalariga qaraganda unutar, ba'zan yuragida og'riq paydo qiladigan darajadagi achchiq xotiralar bu go'daklar tufayli esdan chiqar edi. Muhammad birin ketin o'lib ketgan go'daklari uchun achchiq ko'z yoshi to'kdi. Ammo ko'nglini bo'shatar ekan, taqdiridan rozi ekanligini ham aytardi. Demak, shunday bo'lishi kerak edi, deb o'ylardi. Farzandidan judo bo'lganda yetuk insonga yarashmaydigan dod faryod chekib yig'lash, yoqasini yirtish kabi qiliqlar unga xos emas edi. Ketganlar uchun kuyib pishdan ko'ra keyin tug'ilgan qizlar tarbiyasiga e'tibor berish muhimroq edi. Shunday bo'ldi ham. Bir-birlarini sevgan, tushungan, hurmat qiladigan har qanday muammoni ham murosasi madori bilan hal etadigan bu ota-ona qurgan oila ushbu go'daklarning porloq ruhiy olamiga katta ijobiy ta'sir ko'rsatdi. Ular urush janjalini, yomon so'zni bilmaydigan, uyat so'z eshitganda yuzlari lov-lov yonadigan, xayoli, andishali qizlar bo'lib yondilar, ulg'aydilar. Ota-ona farzandlari odobidan mamnun edilar. Ularni ko'cha emas, aynan mana shu oila tarbiyalagani ko'zga yaqqol tashlanib turardi. Ko'rganlar Muhammad ibn Abdulloh bilan Hadichaning farzandlari bundan o'zgacha bo'lishlari mumkin emas, deydigan noyob gulg'unchalar bo'lgan edi bu qizlar. Ko'chada o'ynab yurganda bolalar uylaridagi butlar haqida ham bahslashardilar. Shubhasiz, bu hol uyda ota-onalarida eshitgan gaplarning natijasi edi. Ba'zi bolalar hatto qo'lidagi oxirgi xurmosini ham yemasdan "Buni sanamga yediraman" deb uyiga qarab yugurib ketardi. Bir ozdan so'ng o'sha bola yana qo'lida xurmo bilan qaytib chiqib, "Sanam yemadi" derdi. So'ngra "Yemasi yemasin, o'zimning og'zim yo'qmi?" deb yeb qo'yardi. Bolalarning bunday ayanchli ahvolini ko'rib, Zaynab o'zlarining uylarida sanam yo'qligini eslardi. Ruqayya opasidan so'raganida, "Otam ular ham ko'chadagi toshlardan biri deydilar" degan javobni olgan edi. Kun sayin ulg'ayib, husniga husn qo'shilayotgan qizlar qarilik sari yo'l olgan onalariga uy ro'zg'or ishlarida yordamlashishar, og'irini yengil qilishar edi. Hech bo'lmasa, hali beshikda yotishdan boshqa narsaga kuchi yetmaydigan yig'lash o'rniga kulimsiraydigan Ummu Gulsumni ovutishda, unga yoqimli ovozda alla aytishda yordamchi bo'lishar edi.
Mahalladagi ba'zi bolalar kabi orsiz, badaxloq emas edilar. Bu ham Hadicha xonim uchun yuksak ne'mat edi. Ularga boqarkan kim biladi, otalari shu yoshda qanaqa bo'lar ekan, bo'lgan ekan deb shirin xayol surardi. Birin ketin Qosim bilan Abdullohni olib ketgan ajal bir kuni kelib endi ochilayotgan bu g'unchalarni ham olib ketarmikan? Yoki kun sayin chiroy ochib borayotgan bu go'daklarning ulg'ayib biror go'shaga kelin bo'lib boradigan kunlari ham keladimi? Ular esa beg'am beg'ubor holda Hadicha xonim tevaraklarida yugurib o'ynab yurishar, ba'zan yonoqlarini tutib bitta o'pib qo'ying otajon, bitta o'pib qo'ying onajon deya erkaliklar qilishar edi. Hadicha onamiz bu shodon qizchalariga qarab turarkan yuraklarining tub-tubini bu hazin o'ylar ishg'ol etardi. Allohim, sen nimani xayrli deb bilsang, shuni qil der edi go'yo. Nur yuzli Anbar Hidli Muhammadimning hurmati uchun bolalarimni o'zing asra Allohim deya iltijo qilar edi. Fil hodisasidan 32 yil keyin Makka aslzodalaridan biri Valid ibn Mug'ira ham o'g'il ko'rdi. Kelajakda nomi islom tarixiga oltin harflar bilan yoziladigan bu go'dak mashhur Xolid ibn Valid edi. Tutgan joyidan kesadigan, qo'rquv nimaligini bilmaydigan bir inson bo'lib yetishajak u. Musulmon bo'lguncha ham, musulmon bo'lgandan keyin ham jasorat, mardlik va doyuraklikning jonli timsoli bo'lib tanilajak. Valid arslon bolasidek bir farzandga ota bo'lganidan g'oyatda xursand edi.